Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi biznes bilan shug'ollanaman. Bugun 2021 yil 15 fevral. Bugun men uchun bir quvonchli kun. Nimaga deganda meni dunyoga keltirgan ona jonimni tug'ilgan kunlari bugun. Allohga ming qatla shukr. Bugun Xudo xolasa nasib bo'lsa onajonim 57 yoshda qarshi oldilar. 56 bo'lsa yo 55 yoshda qarshi oldilar. 55 yoshga kirdilar bugun onajonim. Allohga ming qatla shukr. Umrlari uzoq bo'lsin. Otam bilan dadajonim bilan birga ko'p vaqt birga yashab, umr guzaronlik qilsin Alloh. Umrlarini uzoq qilsin nasib bo'lsa. Farzandlarini to'yini ko'rdi, nevralarini to'yini, chevralarini to'yini ko'rishlik nasib etsin. Xudo xolasa nasib bo'lsa, shu qatorda men onamni hajga jo'nataman degan 4-chi orzuim bor. 4-ta orzu qilgandik, niyat qilgandik, oldimizga maqsad qo'ygandik. Shuni 3-tasiga erishganman 2020-yil. Xudo xolasa bu yilga onajonimni, otajonimni hajga jo'natish niyatidaman. Xudo xolasa haj safarlarini borib kelib, hojona, hojota bo'lib yursinlar onam, otam. Yoz rayondan qaytayapman, o'zimizning Surxondaryo Termiz shahridan taxminan bir 30 km atrofida uzoqlikda Angor degan rayonimiz bor. O'sha yerdan bir onajonimga bir sovg'a tanlab katta bir o'zi xohlagan sovg'alari, endi sovg'ani aytayotmayman. Sovg'asini tanlab olib qaytayapman. Mayli bu inonmasku men YouTube'da bor narsani aytganman, siram yo'qda YouTube'da. Endi sir deganim ne? Xullas bunday usti navescha o'tirib bunday qimillab turadi. Skameyka bo'ladi, bilsalaringiz, qimillab turadi, usti yopiq bo'ladi. Shunaqa bir shu Angor rayonida temir bo'yicha ustalar ancha ko'p. Sherdan keboz tanlab pullarni berib qaytayapman. Xudo xolasa bir 2 soatda borib ustanovka qilishadi. Xursandman. Men uncha-muncha odamdan boyman. Yo, gap pulda ketmayapti. Natora o'ylaganlaringa kim shunaqa o'ylagan bo'lsa. Mana onam bor. Yonimda turgan. Onadan var, Allohga ming qatla shukr. Keyin yana bir narsa aytaman dedim. Yangi biznes boshlaganman. 5 gektarga taalluqli bir ish ustida yuribman degan videom bor edi. Agar kim ko'rgan bo'lsa biladi. O'sha qurilishga kerak bo'lgan apalovka, fundament qo'yishga, lisa ustida chiqib g'ish uradigan, ustida yuradigan lisa, keyin aravalar, arava deganim qayerda g'altak deydi, qaysi viloyatda, biz Surxondaryoda arava deydi, o'shanaqa. Keyin kolodz quyadigan apalovka, keyin badiya deydi, buni rastvor qoriydigan. Xullas qurilishga nima kerak bo'lsa, qurilish boshlansa nima kerak bo'lsa hamma narsani olib keldim shu narsaga. 6000 dollarga yaqin pul tikilgan, olib kelib hozir joylashtirdim. Keyin yana bitta qiziq narsa, bu ham biznes, ham 5 gektarimga kerak. O'zimga o'sha narsa kerak, o'sha fundament qo'yishimga, devor ko'tarishimga, kirisha yopishga o'sha narsalar kerak. O'sha rastvor toshishga, rastvor qilishga kerakli bo'lgan hamma narsani olib kelganman. O'sha narsalar ham arendaga berilyapti. Arendaga chiqib boshladi. Jo savdoda, jo odamlar arendada, arenda degan ichariga olib ketishyapti. Mana shunaqa kimdadir ko'rinyapti, mana shunaqa binolar qilib jo tarqatib boshladik. Tarqatdimiz, do'konlarga, qurilish materiallar do'konlarga qo'yildi. Xullas boshlandi. Tahrirga kelsak, oxirgi safarimiz vodiy bo'lgan. Yo'lda Samarqandga yuki berilgan, Qashqadaryoga yuki berilgan.
oxiri Andijon, Andijon deb ham Farg'ona, Marg'ilonga yuk berganmiz. Shogirdlar soni 162 taga yetdi. Xullas nima desam bo'ladi? Tahrirga kelsak, hamma Allohga shukr rozi. Kimni joyi tayyor bo'lmasa, joyini shuncha berib, ma'lumot berib, chuvalchangni ko'rsatib, hammadan roziman, rozi bo'lib pul olinib qaytilgan. İşimiz yaxshi ketyapti. Xudo xohlasa tez orada 5 gektarlik qurilishini siyomga qilish nasib qilsin. Tez orada 5 gektarni siyomga qilib boshlayman. Xullas shunaqa. Bitta iltimos. Kimgadirda bu bunday hazilga emas, kommentariyaga yozish ham shart emas. Bitta shuna duo qilinglar. Ota-onamda umrlari uzoq bo'lsin. Agar kimdir qo'ldan kelsa. Kommentariyaga yozish ham shart emas. Просто shu videoni ko'rib, o'ylab, qo'yib, qo'lda ochib